Assalomu alaykum, amirzodam. Va alaykum assalom. Begim, siz Shayboniyxon taklifiga rizolik bergan emissiz. Shu gap rostmi? Rizo bo'lmay ne ilojim bor? Mening mag'lubiyatim sizni ilojsiz qoldirgani rost, lekin ilingiz hali tirik. Men asir tushmoqchi emasmen. Bir o'lim bo'lsa, hamma vaqt bor. Ajal yetmagan bo'lsa, sizlarni olib chiqib keturmiz. Kunim bitgan bo'lsa, ilkimda qilich bilan jon berurmen. Ana undan keyin rozilik bersangiz mayli. Unda hech kim o'zi omon qolib, egachisini qurbon qildi deyolmas. Menga bunday malomatdan o'lim afzal. Rizo bo'lmang, rizo bo'lmang. Boburjon, siz mendek bevaqt o'limni bo'yningizga olmang. Men sizning ulug' istiqbolingizga ishonurmen. Sizdek nodir iste'dodlar dunyoga kam kelishini boshqalar bilmasa ham men bilurmen. O'zingizni ehtiyot qiling. Taqdiringizni tole past egachingizni taqdiri bilan tenglashtirmang. Nechun bunday deysiz? Hammamiz ham bu o'tkinchi dunyoga mehmonmiz. Siz bilan men bir onaning farzandlarimiz. Lekin men qiz tug'ilganmen. Farqimiz shunda. Yoshim 25 ga kirdi-yu, hamon yolg'izmen. Men ko'ngil qo'ygan odamni taqdir menga ravo ko'rmadi. Omadingiz kelib, Shayboniyxonni yengiganingizda balki mening ham orzularim ro'yobga chiqar edi. O'shanda baxtim ochilarmidi? Yo'q. Hamma umidlarim tarixning g'ildiragi tagida yanchildi. Munoz, qachongacha dargohingizda qari qiz bo'lib yurgayman? Izzatimni bilishim kerak. Nahotki siz nevaralik cholni o'zingizga munosib ko'rsangiz, begim? Munosibimni topishdan umidim uzilgan. Endi keksami, yoshmi, menga baribir. Bir vaqtlar o'shda menga nelar degan edingiz? Ko'nglingizga ishoning demagan edingizmi? Nahotki sizning ko'nglingiz shu berahm xonga moyil bo'lsa, bultur bu odam Zuhra begimga qanchalik noinsoflik qilganini bir eslang. Nahotki siz shu odam tufayli bizdan ajrab ketmoqchi bo'lsangiz? Ne qilay? Boshqa najot yo'q. Yo'q. Bir onadan tug'ilganmiz. Taqdirimizda ne bo'lsa birga ko'rurmiz. Bizdan ajramang. Tunda yov halqasiga hamla qilurmiz. Tayyor turing. Qachon? Shu bugun kechasi. Bugun emas. Yo'q, yo'q. Begim, mening inilarcha aytgan taklifim inobatga o'tmasa, buni podsholik farmoni deb biling.